o'zini suvi bilan qurolini namlab, bor kuchi bilan tiqib yubordi. Yangi kesilgan joyday qonab ketdi. Assalomu alaykum aziz yuraklarga yaqin do'stlar. Bugun sizlar bilan yana bir yurakni larzaga soluvchi, ehtirosli va chin dildan yozilgan romantik hikoyani bo'lishamiz. Bu hikoya nafaqat hislar haqida, balki yurakda yashirin qolgan istaklar, ichki kurash va haqiqatni topish yo'li haqida. Agar siz ham sevgi, ehtiros va sadoqat bilan to'la hikoyalarni yaxshi ko'rsangiz, videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Men Shahrangiz. Bu hikoya bir qarindosh emas, bir ayol va bir erkak o'rtasidagi inkor qilib bo'lmaydigan ehtiros haqida. Siz buni noto'g'ri deb hisoblashingiz mumkin. Lekin bu mening yuragimdagi haqiqat. Yozgi issiq kunlarning biri edi. Ammamning hovlisi har galgidek tinch, ammo yuragim go'yo ichimda bir to'lqinday chayqalardi. Bu yerga kelganimga 2 hafta bo'lgan bo'lsa-da, yuragim hali ham bir odam haqida o'ylashdan to'xtamayapti. Shohrux ammamning o'g'li. Birga katta bo'lganmiz, ammo bugun men unga boshqacha nazar bilan qarayman. Uning ovozi, harakati, hatto yurishidagi ishonch ham meni o'zimdan olib qo'yadi. Tushda hovli jimjit edi. Hamma uxlab yotgan. Havo issiq, havoning zarrasida ham bir ehtiros bor edi. Men uy oldidagi supada yastanib yotgandim. Ko'ylagim yelkamga tushib ketgan, sochlarim titilgan. Shohrux to'satdan yonimda paydo bo'ldi. "Yolg'izmisan?" dedi u tovushi ohangdor. "Hali uxlayapti hammalar", dedim sekin. Yuragim allaqachon gupillab urayotgandi. U yonimga o'tirdi. Tanamga yaqin bo'lib ketganidan har nafasda issiqlikni his etdim. Ko'zlarimni yumdim, shunchaki yuragim tinchlansin deb. Ammo u jim turmadi. "Bilasanmi, men har kuni seni tomosha qilaman. Yurishlaring, sochingning to'kilishi, lablaring." Men titradim. Bu so'zlar yuragimni emas, butun vujudimni larzaga soldi. Ko'zlarimni ochdim. U menga tik qarab turgan, nigohi ochiqchasiga meni istayotganini aytardi. Ammo bu istakda na shoshqaloqlik, na shubha bor edi. Bu erkak ehtirosi edi, lekin nazokatli va hurmat bilan aralashgan ehtiros. "Nega buni endi aytyapsan?" dedim ovozim titrarkan. U sekin qo'limdan ushladi. Uning kafti issiq, ammo barmoqlari ohista tegar, go'yo yuragimni tinglayotgandek edi. "Chunki endi jim turolmayman. Men seni istayapman, Shahru. Nafaqat tanangni, yuragingni ham." Uning so'zlari meni butunlay qamrab oldi. Bu nafaqat istak, bu orzu, hayajon, muhabbat edi. Tanamdan shivir otdi. U asta sekinlik bilan yuzimga qo'lini olib bordi. Barmoqlari bilan yonoqlarimni siladi. Ko'zlarimda yolvorish ham, iltijo ham yo'q edi. Faqat ochiqlik. U yaqinlashdi. Labimiz deyarli tegay dedi. Nafaslarimiz aralashib ketdi. Menga qarab pichirladi. "Agar to'xtashni istasang, hozir ayt." Lekin men jim edim. Bu jimlik rozilik edi. Yuragim uni to'xtatma deb qichqirardi. Shohrux yuzimni ohista lablari bilan siladi. Peshonam, yonoqlarim, qulog'im osti. Uning har bir harakati mehrli, ammo ehtirosli edi. Lablarimiz uchrashganda tanamdan to'lqin otdi. Bu oddiy opish emasdi, bu ikki yurakning quchoqlashuvi edi. Men uni quchoqladim. Quchoqlarimiz kuchli, ammo sekin edi. Ko'kragim yuragining urishini his qilar edi. U yelkamdan opdi. Sochlarimni orqaga surdi. Nafas olganda bo'ynimda iliq shivir sezilar, terimda ohangdor to'lqin yurardi. Ko'ylagimning yelkamga tushgan qismidan lablari sirgalib pastga tushdi. Og'zimni ushlay olmadim. Tanam chog'dek qizib ketgandi. Ammo bu ochiqcha emas, balki ichishdan kuydiruvchi hislardagi yong'in edi. U menga qarab dedi. "Sen men kutgan ayolsan, Shahru. Senga tegmoqchi emasman, seni his qilmoqchiman." Ushbu so'zlar butun borligimni erkitdi. Endi men unga to'liq ishonardim. U menga yostiq tayyorladi. Yelkamga suyanib, qo'llarimni yuziga qo'ydim. Nafaslarimiz birlashgan, yuraklarimiz urayotgan edi. Bu kecha hech qanday shoshqaloqlik yoki haddan oshsiz o'tdi. Faqat hislar, nafaslar va yurakdagi ehtiroslar bor edi. Uning quchog'ida ko'zlarimni yumdim. Birinchi marta o'zimni ayoldek, sevilgan, ardoqlangan ayoldek his qildim. Ertalab uyg'onganimda Shohrux yonimda emasdi. Ammo ustimda ko'rpacha bor edi.
Va yostiq ustida bir dona guli, o'sha men sevgan oq nishoni. Yonida esa bitta qog'oz. Men seni istadim, lekin sening qalbingni avvalroq istadim. Kechagi kecha mening orzularimning javobi bo'ldi. O'sha kundan keyin biz yashirincha ko'rishishni davom ettirdik. Har safar u yonimda bo'lsa, vujudim jonlanardi. Va men bilardim, bu sevgimiz harom emas, bu yurak roziligidagi ikki ongning uyg'unlashgan ixtirosi. Men bilaman, bu hikoyamni hamma anglamas. Kimdir meni ayblaydi, lekin yuragimga qarshi chiqolmadim. Shohrux menga faqat ixtiros emas, ayollik tuyg'usini, hurmat va mehr berdi. Va har kecha o'sha oq guli yonimga qo'yib yotaman. Bu meni eslatadi. Men istalgan edim va men chin dildan sevilgan edim. Men Shahrangiz. O'sha kechadan keyin yuragim o'zgardi. Tanam allaqachon o'z egasini topgan, qalbim esa tinchlikda chayqalardi. Lekin ichimdagi bir savol hanuz jim emasdi. Bu qanchalik davom etadi? Shohrux bilan oramizda hech qanday rasmiylik yo'q edi. Faqat yurak va hislar bor edi. Har kuni tongda uyg'onishim bilan u yonimda bo'lmasdi, lekin yuragimda har doim uning iliqligi qolardi. Har nafasimda uning qo'llarini, har yurak urishimda kechagi kechani eslardim. O'sha tonglardan birida u darvoza oldida meni kutib turardi. Ko'zlarida gamgin nurlar, ammo lablarida meni ko'rgani quvonch bor edi. "Yur", dedi u ohangda muloyimlik bilan. "Sen bilan bog'ga boramiz. O'sha biz ilk bor bir-birimizga yuragimizni aytgan joyga." Men unga qaradim. Nafaslarim yana tezlashdi. O'sha joy, bu mening hislarim uyg'ongan makon edi. Biz bog'da uzoq yurmadik. U daraxtlar soyasida yam-yashil yerda to'xtadi. Yuzimga qarab dedi: "Men har kuni seni yana va yana his qilgim keladi. Sening yuragingni eshitmoqchiman, tanangni emas, ruhingni his qilgim keladi." Men jim turdim. U gapirayotganda lablari ohista harakat qilardi. U har doim hislarini shunday muloyim, ammo kuchli so'zlar bilan ifodalardi. U menga yaqinlashdi. Ko'zlarimiz to'qnashdi. Nafaslarimiz bir tekisda ohanglashdi. "Men seni istayman, Shohrux", dedim men titroq tovushda. Bu tuyg'udan qochishga urindim. Ammo sening quchog'ingda o'zimni topdim. U sekin qo'llarimni tutdi. Bu gal u meni quchog'iga tortdi, ammo bu quchoq avvalgilaridan boshqacha edi. Unda nafaqat ehtiros, balki sog'inch, xavotir va chuqur sevgi bor edi. U meni ehtiyotkorlik bilan yerga chozdi. Barglar orasidan tushayotgan quyosh nurlari yuzimizga tushardi. Ko'zlarimni yummadim. Bu safar u bilan to'liq bo'lishni istardim. Uning lablari bo'ynimda yurarkan har bir nafasim qizishar, tanam unga o'zini topshirdi. Ko'ylagim yelkamdan sirgalib tushdi. Shohrux barmoqlari bilan orqamdan silab, har joyimni mehr bilan o'rgana boshladi. Har harakati muloyim, biroq ishonchli edi. Yuragimdagi har bir qo'rquvni mehr bilan yuvib tashladi. U meni iliklarimgacha his qilayotgandek edi. U menga faqat teginmayotgan edi, u meni o'qiyotgandi. Lablarim orasidan chiqayotgan har bir shivir, titrayotgan barmoqlarim, uning bo'yniga botgan tirnoqlarim, bu sevgi tilidagi jim so'zlar edi. Biz o'sha yerda, barglar tagida nafaslarimiz aralashgan, yuraklarimiz bir bo'lgan holda uzun vaqt yotdik. Uning kakragiga boshimni qo'yganimda faqat shuni bildim, men bu yigitda yo'qolganman. Lekin o'zimni aynan shu yo'qolishda topdim. Keyingi kunlarda bizning hislarimiz kuchaydi. Ammo bu tuyg'u bizni halollik tomon yetaklardi. Shohrux meni onam bilan gaplashishga undadi. "Men seni yashirincha sevolmayman, Shahru. Yuraging menga tegishli bo'lsa, hayoting ham meniki bo'lishi kerak." Bu jasorat edi. Chunki bu ishni qilish uchun yurak kerak. Men onam bilan gaplashishga tayyor edim. Yuragim to'la, ammo ko'zlarimda ishonch bor edi. Ammo bular oson kechmadi. Onam hayratda, ammam esa qo'rqinchda edi. Axir qarindoshlar-ku, deyishdi. Men ularning ko'ziga tik qarab aytdim: "Men Shohruxni o'zim tanladim. Bu sevgi tasodifiy emas. Bu qalb tanlovi." Shohrux meni orqamdan quvvatlab turdi. U qo'limni ushlab turgandi. Bu holatda ham biz bir butun edik. Nihoyat onam uzoq sukunatdan so'ng dedi: "Agar siz bir-biringizni chin dildan sevsangiz, hech kim sizga qarshi tura olmaydi.
Yaxshi bo'linglar, bolam. Shu daqiqada men ko'z yoshlarimni to'xtata olmadim. Shohrux lablarimga eng muloyim opichni qo'ndi. Bu opich shunchaki nafas emasdi. Bu qalb bayrami edi. Bugun men Shohrux bilan yashayman. Har kuni tongda u menga nonushta bilan chiqadi, kechasi esa meni bagriga bosadi. U bilan bo'lish men uchun nafaqat baxt, balki tinchlik, ehtiros va sadoqatdir. Uning har bir tegishi haligacha tanamda ohangdek aks etadi. Va har safar lablarimiz to'qnashganda, men yuragimda yana o'sha so'zni eshitaman. Sen meniki, to butunlay, to umrbod. Rahmat azizlar. Bugungi hikoya sizga yoqqan bo'lsa, izohlarda fikrlaringizni yozib qoldiring. Siz qanday holatda bo'lganingizda yuragingizni tinglagansiz? Biz sizni tinglaymiz. Yana ko'plab ehtirosli va yurakni larzaga soluvchi hikoyalar oldinda. Kanalga obuna bo'ling, yangi videolarda yana ko'rishamiz. Ehtirosli muhabbat sizni tark etmasin. Xayr do'stlar.